Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan art terapiya fani haqida gaplashamiz. Ya'ni art terapiyaning fan sifatida shakllanishi. Ushbu mavzuni men sizlarga 3 reja orqali yoritib bermoqchiman. Birinchi rejamizda ushbu fanning kelib chiqish tarixi, maqsadi va vazifalari haqida gaplashadigan bo'lsak, keyingi rejamizning İkincisida esa art terapiya fanining asosiy turlari haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman va so'ngida art terapiyaning asosiy yo'nalishlari haqida gaplashib o'tamiz. Avvalambor art terapiya so'zi art inglizcha san'at va terapiya yunoncha parvarishlash, davolash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni umumiy qilib aytganda art terapiya so'zi İnsanlarni san'at orqali psixologik salomatligiga g'amxo'rlik qilish demakdir. Art terapiya so'zini birinchi bo'lib fanga Avstriya psixologi Zigmund Freud o'zining psixanalitik qarashlarida 20-asrning 30-yillarida kiritgan. Bundan tashqari Carl Gustav Jung, Shvetsiya psixologi o'zining fikrlarida 1960-yillarda shunday deb o'tganki, insonning psixologik qarashlari uning chizgan rasmlarida yoki bo'lmasa o'sha o'zining ijodiy xoh rasm yoki xoh haykaltaroshlik bo'lsin, uning o'sha ijodiy faoliyatining yakuniy mahsulotlarida namoyon bo'lib o'tadi deb aytgan. 1960-yillarga kelib, Amerikada art terapiya assotsiatsiyasi tashkil etildi va xuddi shunday uyushmalar keyinchalik Yaponiya, Angliya, Gollandiyada ham paydo bo'la boshlagan. Har bir fanning o'zining maqsad va vazifalari bo'lganidek, art terapiya fanining ham o'zining yuksak maqsadlaridan biri o'sha bolalarni, tarbiyalanuvchilarni yoki o'sha mijozlarni oladigan bo'lsak, san'at orqali davolash, ya'ni san'atdan terapevtik maqsadlarda foydalanish tushuniladi. Ya'ni sezgi, nafrat, xafagarchilik, g'azab, qo'rquv, quvonch va boshqalarni ramziy ravishda to'g'ri ifodalay olish va o'shalarni ifodalashni o'rganish uchun ishlatilishi mumkin. Ya'ni o'sha art terapiya fani orqali biz bolalarga o'zining meni mazmunini shakllantirib boramiz va bunda bolalar o'zlari chizgan rasmlari yoki o'zlarining ijodkorlik mahsullari orqali o'zini o'sha ichki his-tuyg'ularini namoyon eta boradi. Bundan tashqari, art terapiyasining o'ziga xos bir qator vazifalari mavjud. Ushbu vazifalarning eng birinchisi diagnostika hisoblanadi. Ya'ni diagnostika qanday olib boriladi? Diagnostika bolalarni o'sha rasm chizdirgan jarayonimizda bolalarning har xil ranglardan foydalanishi, bundan tashqari qanday tasvirlarni tasvirlashi, tabiat manzarasini chizishi mumkin yoki bo'lmasa oila davrasini chizishi mumkin. Har qanday holatda ham bola o'zini o'sha chizgan rasmlarida yoki foydalanayotgan ranglaridan o'zini ichki dunyosini namoyon etadi va ikkinchi vazifasi uni tuzatish va rivojlantirish birgalikda olib boriladi. Bu art terapiyaning asosiy funksiyalaridan biri hisoblanib, insonning kuchli va zaif tomonlarini o'rganadi va ularni rivojlantirishga qaratiladi. Keyingi vazifamiz esa estetik ehtiyojlarni qondirish, ya'ni inson o'zining kayfiyatiga qarab o'sha kayfiyatiga mos bo'lgan musiqalarni tinglash yoki rasmlarni ham o'sha kayfiyatga xos bo'lgan holda chizish yoki o'sha kayfiyatimizga xos bo'lgan she'rlarni eshitish yoki yaratish nazarda tutiladi va oxirgisi psixoterapiya. Bu psixoterapiya vazifasi yordamida biz art terapiyada qo'llaniladigan art terapiya yordamida psixologik travma yoki qiyin tajribalar bilan ishlashni nazarda tutamiz. Bundan tashqari art terapiyaning bizga ma'lumki bir qator turlari mavjud. Bularga izoterapiya, ya'ni rasm san'ati bilan davolash, mandala terapiya,
Bunga dumaloq shaklining ichida har xil ranglar bilan rang ta'sir berish mana bu yerda o'sha aynan mandala terapiya aks etgan qum terapiyasi, ya'ni bolalarni qum bilan o'ynash orqali davolash. Testoplastika, bunda plastilin va loy bilan ishlash. Rang terapiyasi, o'yin terapiya, bibliya terapiya, qo'g'irchoq terapiyasi, ertak terapiya, foto va kino terapiyalar art terapiyaning asosiy turlariga kiradi. Demak, bundan tashqari art terapiyaning 4 ta asosiy yo'nalishi mavjud. Ya'ni, birinchisi passiv, aktiv, ikkalasi birga qo'llangan holda va tarbiyachi va tarbiyalanuvchining ijodkorlik davomida bir-birini o'rtasida munosabatlarni mustahkamlashtirish. Xo'sh, passiv art terapiyaga nima kiradi? Nima kiradi? Aynan o'sha mavjud bo'lgan san'at asarini bola tomonidan tahlil qilish. Bu passiv art terapiyaga kiradi. Aktiv terapiyaning yo'nalishiga esa ijodiy harakat, ya'ni bolaning o'zi o'sha ijodkorlikka, mustaqil ijodkorlikka undalishi, bu aktiv omilga, aktiv yo'nalishga kiradi. Birinchi va ikkinchi omilni birgalikda qo'shib, ularni bir vaqtda qo'llash esa 3-chi yo'nalishimizni tashkil etadi va 4-chi yo'nalishimiz esa xuddi o'sha ijodkorlik davomida tarbiyachi va tarbiyalanuvchining o'rtasidagi munosabatlarning mustahkamlanishi tushuniladi. Demak, bularning eng asosiysi aynan o'sha yo'nalishlarga misol bo'ladigan eng asosiy terapiya bu to'qima terapiya hisoblanib, to'qima terapiyada bolaga o'sha mato qoldiqlarini berganimizda bola o'sha matodan qandaydir bir ijodkorlik namunasini yaratishi, boya aytganimdek o'sha 4 ta yo'nalishni mana shu yerda o'zida ko'rib o'tsak bo'ladi. Demak, olaylik mana bu tayyor mahsulot bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu tayyor ko'rgazmani ko'rib bolaning tahlil qilishi bu o'sha passiv yo'nalishga misol bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'sha bolaga keraksiz qoldiq, mato qoldiqlarini berganimizda u o'zi ijod qilib xuddi mana shunday turli xildagi daraxtlar, mana bu yerda kichkinagina agar yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa bulut, bu yerda esa o'sha osmonimiz tasvirlangan, bu bolani ham ijod qilishi, ham tahlil qilishi bu o'sha aktiv yo'nalishga kiradi. Demak, mana bu yerda har xil mato qoldiqlarida o'sha bog' gulini tasvirlanishi, bu tarbiyachi va tarbiyalanuvchining birgalikda yaratgan ijodi va birgalikda ularning munosabatlarini shakllantirilishi o'sha 4-chi yo'nalishimizga kiradi. Bundan tashqari to'qimalar art terapiyasining asosiy g'oyalari mavjud. Asosiy g'oyalarda eng birinchi tasavvur va ijodiy fikrlashni faollashtirish deyilyapti. Bunda boya rasmda ko'rsatib o'tgan 4 ta o'sha yo'nalish ifoda etadi. Bundan tashqari bizda o'sha yo'nalishlarni namoyon etishi uchun sublimatsiya terapiyasi ham bor. Sublimatsiya so'zi lotinchada sublim, ya'ni yuksaltirish degan ma'noni bildiradi. Demak, art terapiyaga javob berish sublimatsiyaning istak intilishlarining ijtimoiy foydali yutuqlarida, jumladan badiiy, madaniy va intellektual faoliyatga aylantirish jarayoni bu o'sha sublimatsiya jarayoni hisoblanadi. Demak, sublimatsiya bu psixikaning himoya mexanizmi bo'lib, unda energiyani ijtimoiy mahsul maqsadlarga erishish, ijodkorlikka yo'naltirish orqali ichki taranglikdan bartaraf etishdir. Ya'ni oddiy so'zlar bilan aytganda sublimatsiya bu kalit hisoblanadi. Masalan, siz nimadir bir narsadan juda ham qattiq jahlingiz chiqqanda kimgadir noxush, nojo'ya so'z aytmasdan o'shandan o'zingizni tiygan holda o'sha
Boksga qatnashayotgan bo'lsangiz, mushtli sumkani urish va o'shandan jahl olish yoki nimadir bir rasm chizayotgan bo'lsangiz, o'sha rasm jarayoni rasmingizdan jahlingizni olish. Demak, sizlar bilan bugun art terapiya fani haqida gaplashib o'tadigan, sizlarga beradigan ma'lumotlarim ushbulardan iborat edi. Shu bilan birgalikda uyga vazifani belgilab oladigan bo'lsak, uyga vazifa art terapiya turlaridan foydalanib, diagnostik testlar tuzib kelish va shu bilan birgalikda mavzuni mustahkamlash uchun bir qator savollardan iborat bo'ladi. Demak, bundan tashqari men sizlarni e'tiboringizga adabiyotlar ro'yxatini havola etmoqchiman. Bu yerda 6 ta adabiyot bor va mana shu adabiyotlarda art terapiya fani haqida juda ham ko'plab ma'lumotlar berib o'tilgan. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling.